Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Azizlar, biz Allohdan madad so'ragan holda Alloh taoloni go'zal ism sifatlari borasidagi darsimizni davom etamiz. Bugungi mavzuyimiz Alloh taoloni Al-Vakil ismi. Al-Vakil degani lug'aviy jihatdan ishlar unga ishonib topshiriladigan zot degani. O'zi vakala vakolat berish, vakil qilish masalalari bizga dunyoviy bir muomalatlarda tanish bo'lgan so'z bular. Ya'ni biz bir kishini o'zimizning nomimizdan harakat qilish uchun vakil qilamizda ishonchnoma yozib beramiz. Allohning nomiga bu ism mukammal suratda, komil suratda ishlar ungagina topshiriladigan zot deb tushunamiz. Ya'ni al-vakil degani sizga har qanday ishingizda kifoya qiluvchi, har qanday ish topshirilsa, buni natijasi eng go'zal suratda yakun topishiga Alloh taolo kafil bo'lgan zot. Alloh taolo barcha siz sababga kirishgan ishlarni nihoyasi uni qo'lida bo'lgan zot. Al-vakil bandalarini o'zini ilmi va komil qudrati va barcha narsani qamrab oluvchi hikmati bilan boshqaradi va insonlarni rizqlarini, hojatlarini o'z zimmasiga olgan zot. Alloh taolo bir oyatda aytadiki: "Allohu xoliqu kulli shay va huwa ala kulli shay'in vakil." Alloh barcha narsani yaratuvchi bo'lgan zot va u barcha narsaga vakil bo'lgan zot. Ya'ni barcha narsani yaratadi-da, shunday tashab qo'ymaydi, balki bu yaratgan bandalarini qilayotgan ishlarida ularni intilgan narsalarni hosil qiluvchi. Al-Vakil shunday zotki, bandalar unga iltijo qilib duo qilsa va unga suyansa va uni qudratiga va hikmatiga ishonib ishlarini topshiradigan bo'lsa, kifoya qiladigan zot. Alloh taolo aytadiki: "Alaysallohu bikafin abda." Alloh bandasiga kifoya qilmaydimi deydi. Albatta kifoya qiladi. "Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu." Kim agar Allohga tavakkul qilsa, Alloh unga kifoya qiladi. Al-Vakil ma'nosi shu. Agar unga tavakkul qilinsa, ishlarni topshirilsa, u kifoya qiladigan zot. Bo'ldi, yetadi. Boshqa hech narsa kerak emas. Allohga suyanildimi, Allohning o'zi kifoya qiladi degan. Bu ism bilan Allohga qanday ibodat qilamiz? Birinchisi, Allohni vakil qilib tutamiz. Alloh taolo bir oyatda aytadi: "Robbul mashriqi val mag'rib la ilaha illa huwa fattakhidhu vakila." Mashriqni va mag'ribni Robbisi u. Undan o'zga iloh yo'q. Shunday ekan, unigina vakil qilgin deydi Alloh taolo. Malikul muluk bo'lgan zot va barcha narsani Robbisi, egasi, boshqaruvchisi bo'lgan zot. Bizga Allohni vakil qilgin deyapti va faqat undan boshpana istashimizni buyuryapti va ishonchimizni faqat unga bog'lashimiz, umidlarimizni faqat unga bog'lashimizni talab qilyapti. Va shu bilan birga fattakhidhu vakila, ya'ni unigina vakil qilgin deb turib, boshqa oyatda uni ziddi bilan alla tattakhidhu min duni vakila, mendan boshqani vakil qilma deyapti. Demak, Allohdan boshqani vakil qilishlik Allohga boshqani sherik qilishlik bo'ladi. Chunki kim agar boshqaga suyanadigan bo'lsa, boshqaga ishonib ishlarini topshirib shu bilan xotirjam bo'lsa, demak Allohdagi qudrat unda ham bor degan bir ishoraga dalolat qiladi bu. Ya'ni vaholanki Allohdan boshqa hech kim sizga na ziyon, na foyda keltirishga qodir emas. Bizga keladigan zararni daf qilib turuvchi va bizga yetgan musibatni bizdan ketkazuvchi va bizga kerak bo'lgan barcha foyda, manfaatlarni bizga ato qiluvchi, biz intilgan yaxshiliklarni samarasini bizga ko'rsatuvchi. Bu faqat vakil bo'lgan zotning qudratini ichidagi narsa. Boshqa hech kimda bunday qudrat yo'q. La havla va la quvvata illa billah. Mana Nabiy sallallohu alayhi vasallam buyurdilarki, la havla va la quvvata illa billah zikrini ko'proq etgin dedilar.
Chunki bu jannat xazinalaridan. La havla. Havl degani bir holatdan ikkinchi holatga o'tish degani. Na bir holatdan ikkinchi holatga o'tish yo'q. Na quvvat yo'q illo Alloh bilan birga. Kambag'allikdan boylikka, zaiflikdan quvvatga, ilmsizlikdan ilmga, zalolatdan hidoyatga, zulumotdan nurga va hokazo. Har qanday holatdan ikkinchi holatga o'tishlik faqatgina Alloh bilan birga bo'ladi. Allohning izni bilan, Allohning qudrati, yordami bilan bo'ladi. Boshqacha yo'l bilmas. Odam agar puliga ishonib qolsa, mansabiga ishonsa, tanish bilishiga ishonsa, palonchilarga ishonsa, bularni barchasi Alloh izn bermaguncha foyda bermaydi. Shuning uchun biz qalbimizda faqat al-vakil bo'lgan Allohgagina suyanishimiz kerak, undangina umid qilishimiz kerak. Chunki boshqasi unga qodir emas. Mana shu e'tiqod o'laroq bizni qalbimizga singish kerak bo'lgan narsa. Nabiy sallallohu alayhi vasallam qayg'uga botgan, g'am tashvishga botgan kishini duosini bizga o'rgatdi. Tashvishga tushib qolgan odam qanday duo qilish kerak ekanligini bizga ta'lim berdi. Bu duo shunday hadisda mana keladi. Allohumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn va aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Allohim, seni rahmatingdan umid qilaman. Meni o'z holimga bir zumga ham tashab qo'yma va barcha ishlarimni isloh qilgin. Sendan o'zga iloh yo'q deyiladi. Sendan o'zga vakil yo'q deganida. Mana shu ma'nosini qalbimizdan o'tkazib, shu ma'nosiga e'tiqod qilib aytishimiz kerak bu duoni. Shunchaki lafzni o'zi emas. Lafzini yodlab olib shunchaki qaytarib yurishlik bizani qayg'u, tashvishlardan qutqarmaydi. Biz buni e'tiqod qilishligimiz qutqaradi. O'zi barcha ibodatlarda biz o'sha qoidani unutmasligimiz kerakki, zikrlar faqat lafzi o'zida kifoya qilmaydi. Zikrlarni tilimiz bilan ham aytishimiz kerak va qalbdan e'tiqod qilishimiz kerak bunga. Qalbda e'tiqod qilishimiz kerak bunga. Allohni al-vakil deb bilgan kishi qayg'uga botgan paytda, g'am tashvishga botgan paytda faqat Alloh uni bu tashvishlardan xalos qilishga qodir ekanligini qalbidan e'tiqod qilish kerak. Bunga ishonish kerak. Va undan boshqa hech kim uni xalos qila olmaydi degan chuqur e'tiqod bo'lish kerak. Keyin mana shu duoni o'qilsa, biiznillah yengillik keladi. Mana Nabiy sallallohu alayhi vasallam bizga yotishdan oldin o'qiladigan duoni o'rgatdi. Va aytdilarki, birontanglar agar to'shagiga yotmoqchi bo'lsa, namozga tahorat olgandek tahorat olsinda, 10 yonboshiga yotsin dedilar. Va shunday desin: Allohumma aslamtu wajhi ilayk va fawwadtu amri ilayk va alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja wa la manja minka illa ilayk amantu bi kitabika alladhi anzalta va bi nabiyyika alladhi arsalta. Ma'nosi shuki, Allohim, men senga yuzimni taslim qildim va ishlarimni senga topshirdim. Seni rahmatingdan umid qilgan holda va seni azobingdan qo'rqqan holda senga suyandim. Sendan o'zgada panoh yo'q va sen nozil qilgan kitobga iymon keltirdim va sen yuborgan payg'ambarga iymon keltirdim. Mana shu duoni o'qib yotishlikni Rasululloh buyurdilar sallallohu alayhi vasallam. Bu yerda nihoyatda buyuk e'tiqodiy tushunchalar bor. Bularni asosida Allohni al-vakil qilib ushlashlik bor. Ya'ni barcha ishlarini Allohga topshirib, Allohga suyanib, uni rahmatidan umid qilgan holda, uni azobidan qo'rqib, mana shu duoni aytib so'rab uxlashlik bor. Va biz bu mavzuda o'rganishimiz kerak bo'lgan eng muhim ibodatlardan biri bu istixora namozi. Mana sahobalar aytishadi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga istixora namozini xuddiki bir Qur'ondan bir sura o'rgatgandek o'rgatardilar deydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, agar birontanglar bir ish qilmoqchi bo'lsa, 2 rakat namoz o'qisinda, oxirida shunday desin dedilar. Allohumma inni astakhiruka bi'ilmik va astaqdiruka biqudratik
وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إني أستخيرك بعلمك اللهم من علمين بلن men uchun ixtiyor qilib tanlab berishingni so'rayman va astaqdiruka bi qudratik va qudrating bilan meni qodir qilishingni so'rayman va as'aluka min fadlikal azim va seni buyuk fazlingni istayman fa innaka taqdiru va la aqdir albatta sen taqdir qiluvchi qodir bo'lgan zotsan men qodir emasman va ta'lamu va la a'lam va sen bilguvchisan men bilmayman va anta allamul g'uyub va sen g'ayblarni biluvchi zotsan g'ayblarni degani bizni o'tmishimizni ham kelajagimizni ham biladigan zot Allohumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini va ma'ashi va aqibati amri faqdirhu li va yassirhu li thumma barik li fihi Allohum agar sen shu ishni menga xayrli deb bilsang dinim uchun ham dunyoyim uchun ham oxiratim uchun ham shu ishni xayrli deb bilsang menga buni taqdir qilgin menga buni oson qilgin so'ng baraka bergin menga bunda va in kunta ta'lamu anna hada sharrun li agar bu menga yomon desang ya'ni xayrli emas balki yomon deb bilsang fasrifhu anni wasrifni anhu waqtur li al-khayra haythu kana thumma ardini bih agar uni menga yomon deb bilsang bu ishni meni undan uzoq qilgin uni ham mendan uzoq qilgin ya'ni meni teskari qilgin yuzimni degani bunga keyin menga yaxshisini o'zing taqdir qilgin va meni taqdir qilgan narsang bilan rozi qilgin qarang qanchalik go'zal bu duo istixora namozida o'qiladigan bu bandani eng mukammal suratda Robbisiga ishlarini topshirib tamomiy unga ishonish Allohga ishonib topshirib qo'yishida bir misol tarzida aytaman bir yigit bir qizni yaxshi ko'rib qoldi masalan ko'ngli tushdi unga ko'rinishini ham yoqtirdi gap so'zini yoqtirdi oilasi boshqasi har jihatdan to'g'ri kelgandek tuyulyapti bunga lekin mana shu mo'min odam doim al-vakil ismiga bog'lanib unga suyanib yashaydigan odam har bir ishini Alloh bilan maslahatlashish kerak ekan. Rasululloh o'shaning uchun o'rgatdi bu namoz bizga. Har qanaqa ishdan avval namozga turadi, istixora namozini o'qiydi. Alloh bilan maslahatlashadi. Ya'ni mana shu duoni o'qiydigan bo'lsa, tasavvur qiling. U sevib qoldi, ko'ngli tushdi, lekin nafsini bir chekkaga suryapti. Namozda turib aytayaptiki, Allohim, men bilmayman. Sen bilguvchisan. Sen g'ayblarni bilasan. Men qodir emasman, sen qodirsan. Seni men uchun tanlab berishingni istayman. Agar bu qiz meni dinimga, dunyoyimga, oxiratimga xayrli bo'ladigan bo'lsa, menga uni taqdir qilgin, oson qilgin bu ishni menga. So'ng bizni hayotimizga baraka ber o'zing. Agar lekin bu qiz menga xayrli bo'lmaydigan bo'lsa, balki yomonlik bo'ladigan bo'lsa, meni undan uzoq qilgin. Uni ham mendan uzoq qilgin. Keyin menga nima xayrli bo'lsa, o'shani taqdir qilgin. Taqdir qilgan narsangga rozi qilgin meni. Qarang qanchalar Allohga suyanish bor, qanchalik Allohga ishlarni topshirish bor bu yerda. Har bir ishda, tijoratda boshlamoqchimisiz bir yangi. Safar qilmoqchimisiz qayergadir. Kim bilandir bir muomala qilishingiz kerak. Har qanday holatda namozga kirib istixora namozida shu duoni aytib so'ralsa, Alloh albatta sizga xayrlisini ko'rsatadi va bu ishingizda yomonlik bo'lsa, o'shani yomonligini alomatini ham ko'rsatadi sizga. Allohga tavakkul qilishlik bu iymonni belgisi va islomni alomati hisoblanadi. Bunga dalil Alloh taolo oyatida aytadiki: "Va alallohi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Allohgagina tavakkul qilinglar agar mo'min bo'lsanglar deydi. Mo'min bo'lishlikka tavakkulga bog'ladi Alloh taolo. Boshqa bir oyatda va qala Musa ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin.
Musa alayhissalom aytibdi: ey qavmim, agar Allohga iymon keltirgan bo'lsanglar, unga tavakkul qilinglar, agar musulmon bo'lsanglar deyapti. Qarang, ham Allohga iymon keltirsanglar dedi, ham musulmon bo'lsanglar dedi, Allohga tavakkul qilinglar dedi. Demak, insonni islomini, iymonini alomati uni Robbisiga tavakkul qilishi bilan ekan. Bu ikisi bir-biriga bog'liq bo'lgan narsa ekan. Ya'ni tavakkul mo'min kishini doimiy holati. U faqat Allohga suyangan holda yashaydi. Har bir ishda, kichik narsa bo'lsin, katta narsa bo'lsin, farqi yo'q. Har bir ishda Allohgagina suyanadi, boshqasiga emas. Masalan, ibodatda Alloh rozi bo'ladigandek ibodat bo'lishi uchun Allohga suyanamiz. Bunga dalil Alloh taolo aytdiki: "Fa'budhu va tawakkal alayhi." Allohga ibodat qilgin va unga tavakkul qilgin. Yana bir oyatni eslasak, buni har kuni, har namozda qaytaramiz. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Faqatgina senga ibodat qilamiz va faqatgina sendan yordam so'raymiz. Buni ma'nolarini biz Fotiha surasini sir asrorlari haqidagi suhbatimizda batafsil gaplashgandik. Iyyaka na'budu degani faqatgina senga ibodat qilaman degani, faqat sen buyurgandek yashayman degani. Alloh bizga buyurgandek yashash degani Qur'on sunnatga muvofiq yashash degani. Har bir amalimiz Qur'on sunnatga muvofiq bo'lishi kerak, to'g'ri kelishi kerak. Va shu bilan birga Allohning roziligi uchun ibodat qilish. Boshqani roziligi uchun emas, xo'ja ko'rsinga emas ya'ni. Mana shu ikkitasi jamlansa ibodat bo'ladi. Sunnatga muvofiq bo'lish kerak va xolis bo'lish kerak. Sengagina ibodat qilamiz deb ketidan nimaga faqat sendan yordam so'raymiz deyapmiz? Chunki biz ibodatga, Alloh rozi bo'ladigandek ibodatga qodir emasmiz agar Alloh yordam bermasa. Demak, unga suyanishimiz kerak degani. Demak, u bizga yordam bermasa, biz hech narsa qila olmaymiz. Kim agar da'vatini samarasi zohir bo'lishini iroda qilgan bo'lsa va uni da'vati muvaffaqiyatli bo'lishini xohlasa, Allohgagina suyansin. Bunga dalil: "Fa in tawallaw faqul hasbiyallohu la ilaha illahu alayhi tawakkaltu va huwa robbul arshil azim." Agar ular yuz o'girsa deyapti Alloh taolo. Ya'ni sen da'vat qilgan bu Makka mushriklari yuz o'giradigan bo'lsa, aytgin: hasbiyalloh, Alloh menga kifoya degan. La ilaha illahu, undan o'zga iloh yo'q. Alayhi tawakkaltu, ungagina men tavakkul qildim. Va huwa robbul arshil azim, u buyuk arsh egasi. Kim agar rizqida kengchilikni istasa va toyyib bo'lgan halol kasbni istaydigan bo'lsa, Allohga tavakkul qilsin. Hadisda keladi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar sizlar Allohga haqiqiy tavakkul qilganinglarda edi, Alloh sizlarni xuddi qushlarni rislantirgandek rislantirib qo'yardi. Qushni qanday rislantiradi Alloh taolo? Erta tongda qanotlarini qoqib uchib chiqib ketadi, kechqurun qorni to'q bo'lgan holda qaytadi. Ya'ni qushni hech qanaqa bir tijorati, biznesi yo'q. Qushni yemlarni saqlaydigan bir ombori yo'q, xolodilnigi yo'q uni. Uni hech narsasi yo'q, ertangi kunga olib qo'yadigan. Lekin u har kuni tongda chiqib ketadi, uchib kechqurun to'q qaytadi. Bolalari bo'lsa, bolalariga ham yem olib keladi. Shuning uchun mana kim agar qushdagi tavakkul qiladigan bo'lsa, Alloh taolo unga xuddi shunday kifoya qiladi. Kim agar Alloh uni dushmanlari ustida g'olib qilishi, unga nusrat berishini xohlasa, Allohgagina tavakkul qilsin. Bunga oyat: "Iyyansurkumullohu fala g'oliba lakum." Agar Alloh sizlarga yordam beradigan bo'lsa, sizlarni hech kim mag'lub qila olmaydi. "Va iyakhzulkum faman zallazi yansurukum min ba'dihi." Agar sizlarni tashab qo'ysa, kim sizlarga yordam beradi deyapti Allohdan boshqa. "Va alallohi falyatawakkalul mu'minun." Mo'minlar faqat Allohga tavakkul qilsin deyapti Alloh taolo. Mo'minmi? Allohga tavakkul qilsin. Mo'minmi degan Allohga ishonadimi? Iymon keltirganmi? Uni iloh deb biladimi? Robbi deb biladimi?
bo'ldi, Allohga tavakkul qilsin deyapti. Inson har bir qabul qilgan qarorida Allohga suyanishligi masalasida mana oyat keladi. Rasul sallallohu alayhi vasallam o'z sahobalar bilan ayrim ishlarda maslahatlashgan. Maslahatlashib bir qarorga kelganlaridan keyin mana Alloh taolo aytadiki: "Fa iza azamta fatawakkal alalloh." Agar bir qarorga kelsang, Allohga tavakkul qilgin deyapti. Bu degani bir narsaga qaror qabul qildingmi, endi Allohga suyangin. Natijasi Allohdan. Biz masalan fikr qilamiz, o'lchaymiz, 7 o'lchab bir kesamiz deydi-ku. Uni o'rganamiz, analiz qilamiz. Oxiri qaror qabul qilamiz u. Endi buni natijasi Allohdan. Allohga suyanish kerak. Allohdan bo'ladi natija. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, u kifoya qiladi. Allohga qalbda suyanishlik bu sabablarga kirishga zid kelmaydi. Qarama-qarshi narsa emas. Balki ayni uni tamomiy qiladigan narsa. Sababga kirishlik bu tavakkulni tamomiy qiladigan narsa. Bu degani inson sabablarga kirishadi, lekin qalbida sabablarga suyanmaydi, balki faqat al-vakil bo'lgan Allohga suyanadi. O'zi savol tug'iladi, nimaga biz sababga kirishamiz? Sababga nimaga kirishamiz? Alloh buyurgani uchun. Alloh taolo Juma surasida shunday deb xitob qiladi: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Namozni ado qilganinglardan keyin yer yuzida tarqalinglar va Allohning fazlini istanglar deyapti Alloh taolo. Ya'ni Allohning fazlini istanglar degani rizq sabablarini qilinglar degani. Biz rizq sabablariga nimaga kirishamiz? Alloh shunday buyurdi. Lekin mana shu deb biz rizqimiz kelyapti. Shuncha ilm o'rgandikda endi falon universitetlarni bitirdik. Biz boymay kim boyisin endi? Emas. Mana shu qo'llarim bilan qurdim bu uyni, emas. Mana shu peshina terim bilan topdim, emas. Ya'ni inson qilgan sabablariga suyanib natija keldi deb o'ylamasligi kerak. Bu emas natija olib keladigan narsa. Al-vakil bo'lgan zot natijani beradigan zot. Alloh izn bersagina bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Mana insonlar bir umr harakat qiladi. Erishish uchun ayrim narsalarga kimgadir nasib qiladi, kimgadir nasib qilmaydi. Bu nima degani bu? Al-vakil bo'lgan zot kimgadir berish xohladi, izn berdi shuni hosil bo'lish uchun. Bu narsa hosil bo'ldi. Alloh xohladi shuning uchun bo'ldi. Xohlamagan narsa bo'lmaydi degan. Mana shu e'tiqod qalbga singish kerak. Toki biz Allohdan boshqadan kutmaylik, boshqaga suyanmaylik, umidlarimizni bog'lamaylik boshqaga. Alloh taolo bu dunyoni sababiyat qonunlari asosida yaratdi va bizni bu sabablarga kirishimizga buyurdi. Maryam onamizga Alloh taolo shunday deb buyurdi: "Va huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiyya." Maryam onamizni holatini bir o'zi tasavvur qilaylik. Maryam onamiz homilador bo'lgan holda chiqib ketdi va sahroda bir qurigan xurmo daraxtiga suyanib qoldi. Juda og'ir holatga keldi. Bu kunimdan ko'ra o'lib unutilib ketganim yaxshi edi degan gaplarni ham keltiradi Alloh taolo. Shunda uni tinchlantirish uchun Alloh taolo buyurdiki, xurmo daraxtini silkit. Pishgan xurmolar tushadi. Undan yeysan degan ma'noda Alloh taolo shu narsaga buyurdi. Bu yerda biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, Maryam onamiz o'zi ayol kishi, zaifa, ham homilador holat, yanada zaifa. Va daraxt silkit deyapti Alloh taolo. Bu xurmo daraxti silkitsa tushmaydi deganda o'zi. Silkit deyapti. Natija sababdan emasligini tushunishimiz kerak edi bu yerda ham. Shunga ishora borki, Allohning buyrug'i faqatgina deb qarashimiz kerak bu narsaga. Natija Allohdan. Bo'ldi, men shuni qilaveraman. Ayrim kishilarga masalan ruqiya o'qigan bo'ldi, yaxshi bo'lib ketasan desa ishonish qiyin. Nimaga? Chunki u kasallik bu dorilar bilan davolanadigan narsa deb bilgan. Bo'lib ham ko'p dori, masalan, doktorga borsangiz bir paket dori yozadi sizga shamollaganga. Ya'ni bitta dori bersa ham qoniqmaysiz-da, ya'ni shuni o'zi yetadimi deysiz. Shunga o'rganib qolgan odam. Ko'p dori ichishga o'rganib qolgan. Ya'ni ko'p dori ichishim kerak deb o'ylaydi shifo topish uchun. Vaholanki shifo Allohdan o'zi. Qandaydir sababga kirishsa ham
o'shani o'zi kifoya qiladi biiznillah. Faqat Allohga suyanishni bilish kerak. Suyanishni bilish kerak. Mana bir birodar aytadi, kechasi deydi, farzandimni ismasi ko'tarilib ketdi deydi, 40 ga chiqib deydi. Men doktorga borishga pulim yo'q deydi. Taksiga ham pul yo'q deydi. Ya'ni imkon yo'q. Doktorga ham, doriga ham hech narsaga. Shunda chaqaloq qo'limga oldimda Allohga nido qildim. Ya Alloh, o'zing ko'rib turibsan. Meni hozir imkonim yo'q, na doriga, na doktorga. O'zing yordam ber deb Allohga munojat qildim deydi. Qo'limda haligi chaqaloq shunda muzlashni boshladi deydi. Alloh taolo bizdan o'zi unga suyanishimizni istaydi. Unga ishlarimizni topshirishimizni istaydi. Bu sabab qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, bu Allohga suyanib bir dori ichdikmi, Allohga suyanib suv ichdikmi yoki Allohga suyanib duo qildikmi? Asosiysi qalb Allohga bog'lanishi kerak va qo'l bir sabab qilish kerak bo'ldi. Mana shu formulani tushunib olsa odam barcha ishida yengillik keladi biiznillah. Alloh taologa bu ism bilan ibodat qilishning ikkinchi ko'rinishi undan kifoya qilishini talab qilish. Agar banda Robbisini al-vakil deb tanisa, barcha ishida, rizqida ham, maoshida ham, kundalik hayoti, hifzi, har qanday qiyinchilikdan qutqarilishi, musibatlardan chiqib ketishida hammasida Allohni al-kafi, kifoya qiluvchi deb bilsa, barcha narsada u bilan kifoyalanadi. Qani Ibrohim alayhissalomni bir eslaylik. Ibrohim alayhissalomni butun qavm chiqib olovga tashlaymiz dedi. Hech kim uni yonini olmadi. Hatto o'zini otasi chiqib qo'yinglar, shu o'g'lim bir xato qilib qo'yibdi, kechiraylik demadi. Butun qavm chiqib o'tin terib gulxan yoqishdi va Ibrohimni otamiz deyishdi. Ibrohim alayhissalom nima dedi? Hasbiyallohu va ni'mal vakil. Allohni o'zi menga kifoya dedi. Qanday ham u go'zal, yaxshi al-vakil bo'lgan zot. Ya'ni barcha narsani oqibati uni qo'lida degani. Ya'ni sizlar qancha urinmanglar, menga ziyon keltiraman deb, Alloh buni istamasa, izn bermasa ziyon qila olmaysizlar menga degan. Bo'ldi, menga Alloh kifoya degan. Himoyachi sifatida ham, nusrat beruvchi sifatida ham har jihatdan menga kifoya degan. Shuning uchun Nabiy sallallohu alayhi vasallam mana Ibn Abbos radhiyallohu anhu ga o'rgatgan aqidaviy darsi, bu hadis uzun hadis, biz ayni mavzuga taalluqli bo'lgan joyini aytamiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, agar butun ummat jamlanib senga ziyon keltiraman desa, Alloh yozgan narsadan ortiq ziyon keltira olmaydi. Ya'ni qo'rqib ketma degan. Butun dunyo qarshi bo'lsa ham senga. Va butun ummat agar jamlanib senga foyda keltiraman desa, unga ham xursand bo'lib ketma degan. Alloh yozgan narsadan ortiq senga foyda keltirmaydi baribir. Hamma ishi ustida al-vakil bo'lgan zot bor. Shuning uchun u bilangina kifoyalanish kerak. Unga suyangan holda u bilangina kifoyalanish kerak. Uchinchisi, ya'ni Allohga bu ism bilan ibodat qilishi uchinchi ko'rinishi, al-vakil ismi bilan iymonni samaralarini his qilish. Bunga hozir misollarni keltiramiz biiznillah. Birinchisi shaytondan himoya. Ya'ni tavakkul qilishlik Allohga, shaytondan himoyalanishga sabab bo'ladi. Bunga dalil Alloh taolo bir oyatida aytadiki, innahu laysa lahu sultanun alallazina amanu va ala robbihim yatawakkalun. Robbilariga iymon keltirgan va tavakkul qilgan kishilarning ustida shaytonning hukmronligi yo'q dedi Alloh taolo. Shayton hukmronligi yo'q ekan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir hadisda uydan chiqib ketganda shunday deb aytsin deb o'rgatganlar. Uydan chiqib ketayotgan paytdagi zikr bu. Bismillah tavakkaltu alalloh va la havla va la quvvata illa billah. Allohning ismi bilan panoh tilayman. Allohgagina tavakkul qildim. La havla va la quvvata illa billah degani ahvolimni o'zgarishi yo'q, ya'ni meni holatimni o'zgarishi yo'q, illoki Allohning qudrati bilan degan. Mana shu zikrni aytishni buyurdilar Rasululloh. Mana bu zikrda ham uydan chiqib ketayotganda ishlarni Allohga topshirish bor.
unga suyanish bor. Agar kim shunday desa, unga deyiladiki kufita va uqita va hudita. Kifoya qilinding, himoya qilinding, hidoyat qilinding deyiladi. Va boshqa shaytonlar ham aytadiki, haligi uni yo'lda urmoqchi bo'lgan shaytonga, bu kifoya qilingan, hidoyat qilingan, himoya qilingan bandani qanday endi adashtirasan deydi. Nima qila olasan yana deyshadda bunga. Shunda insonlar borki, har bir ishni xosiyatsizlikka buradi. Ya'ni yomonlikka gumon qilib shumlanadi. Masalan, deydi, ko'chada qora mushuk ko'rib qolsa, ko'chadan o'tmaslik kerak deydi. Nimaga desiz? Xosiyatsizlik deydi. Ishga chiqib ketgandan keyin uyda bir narsa esdan chiqib qolgan bo'lsa, qaytib borishlikka yo'q, qaytmaslik kerak, xosiyatsizlik deydi. Uyda supurgi turmaslik kerak, yotish kerak deydi. Tuz to'kilib ketsa stolda xosiyatsizlik deydi. Har baloni xullas xosiyatsizlikka chiqaradi. Bu johiliyat ishlaridan bu. Ya'ni bu johiliyat e'tiqodlaridan. Mo'min kishi bunaqa narsaga ishonmaydi. Bu Allohga ishonmaydigan odamlarni tushunchalari bu. Chunki Allohga ishonadigan odamlar Allohdan umid qiladi. Alloh nimada yomonlik bor desa, shunda yomonlik bor deb biladi. Nimada yaxshilik bor desa, shunda yaxshilik. O'zi bitta narsani o'ylab topmaydi. Yangi bir shariat to'qimaydi. Allohga iymon keltirgan kishi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bundan ogohlantirganlar va aytganlarki, shumlanish shirkdir deganlar. Lekin Alloh buni tavakkul bilan ketkazadi deganlar. Demak, shumlanish kasali bo'lsa kimdadir? Bu kasallik, qalb kasalligi. Buni faqatgina tavakkul davolaydi. Allohga suyanish. Shuning uchun agar bir ko'chada bir mushuk ko'rdingizmi, qora mushukka, ichingizda shayton agar vasvasa qilayotgan bo'lsa, o'tma, xosiyatsizlik, yomonlik, baxtsizlik olib keladi degan xayollar, vasvasalar bo'layotgan bo'lsa, Allohga tavakkul qiling, o'ting shu ko'chadan. Chunki har qanday ziyon va har qanday foyda Alloh bilan bo'ladi. Allohning izni bilan bo'ladi. Bu narsaga boshqa hech kim qodir emas. Bu tavakkul insonni qalbida chuqur o'rin olsa, insonni qalbiga xotirjamlik, sakinat tushadi. Odam xotirjam bo'lib qoladi. Al-vakil zotga hamma ishlarini topshiradi. Xotirjam bo'ladi. Bundan talab qilingan, buni zimmasida bo'lgan sabablarga kirishdi. Duolarni qildi Allohga. Ishlarini topshirdi, endi xotirjam bo'ladi. Shunday yashagan yaxshi emasmi? O'ylab ko'raylik masalan. Shunday yashagan yaxshi emasmi? Nimaga biz ishlarni o'zimiz zimmamizga olib, o'zim qilaman deymiz? Nimaga topshirmaymiz? Barcha ishlarni egasiga. Agar biz Allohga topshirsak, Alloh kifoya qilmaydi deb o'ylaymizmi? Albatta kifoya qiladi. Albatta kifoya qiladi. Izzat hissi keladi tavakkul bilan birga. Va man yatawakkal ala Allohi fa innalloha azizun hakim. Kim Allohga tavakkul qilsa, Alloh aziz, hakim. Ya'ni tavakkul qilgan bandasini aziz qiladi degan. Tavakkul Allohning muhabbatiga vasila bo'ladigan narsa. Chunki Alloh taolo oyatda aytdiki, innalloha yuhibbul mutawakkilin. Alloh tavakkul qiluvchilarni yaxshi ko'radi dedi. O'ylab ko'raylik. Alloh agar bir bandasini yaxshi ko'rib qolsa, nima bo'ladi? Alloh yaxshi ko'rib qolsa, uni bir azobga solib qo'yadimi? Uni dushmanlarning qo'liga topshirib qo'yadimi? Alloh bir bandasini yaxshi ko'rib qolsa, uni jahannam o'tidan asraydi. Agar Alloh bir bandasini yaxshi ko'rib qolsa, boshqa bandalarini ham qalbiga unga nisbatan muhabbat solib qo'yadi. Agar Alloh bir bandasini yaxshi ko'rib qolsa, duolarini mustajob qilib qo'yadi. Tavakkul g'am qayg'udan, xavotirdan xalos bo'lishga sabab bo'ladi. Ko'pchilik odam depressiyada, stressda, xavotirda yashaydi, vahimada yashaydi. Tavakkul mana shu narsalardan xalos qiladi bandani. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sohibiga aytgan gapini eslang. G'orda bo'lgan paytligida. Ya'ni Makka da Madinaga hijrat qilib chiqib ketishayotgan paytda bir g'orda bekinishganida Rasulullohning sohibiga aytgan gapini eslang. Ma zannuka ya Abu Bakr bithnayni Allohu thalithuhuma. Ikki kishi haqidagi gumoning qanday? Uchinchisi Alloh bo'lgan deyapmiz. Ya'ni biz ikkimiz o'tiribmiz g'orda, lekin Alloh biz bilan birga degani. Nima deb o'ylaysan?
Bu degani Alloh biz bilan birga bo'lsa, kim bizga ziyon qila oladi degani. Bu oyatda ham keladi. Payg'ambarimizni Abu Bakrga aytgan gapi. La tahzan innalloha ma'ana. Siqilmagin, Alloh biz bilan birga dedi. Qarang, biz agar Allohga suyanib ishimizni topshirsak, bilaylikki Alloh biz bilan birga. Bo'ldi, undan keyin nima qilamiz siqilib endi? Alloh biz bilan birgaligini his qilaylik. Alloh biz bilan birga bo'lsa, har qanaqa mushkulada, qiyinchilikda biz xotirjam bo'lamizki, yo'q, Alloh o'zi kifoya qiladi menga. Alloh taolo Fir'avnning oilasidan iymonini yashirib yurgan bir kishini aytgan gapini eslaysizlarmi? U nima dedi? Va ufawwidu amri ilalloh. Innalloha basirun bil ibad. Musa alayhisalomni o'ldiramiz deganda uni yonini olib qavmini da'vat qildi chiqib. Bu ishi uchun o'lib ketishi mumkin edi. Fir'avn odatda bundaylarni o'ldirardi. Lekin u oxiri nima dedi? Ishlarimni barchasini Allohga topshirdim dedi. U ko'rib turibdi. Bo'ldi. Alloh ko'rib turibdi degan e'tiqodda va Alloh menga barcha ishimda o'zi kifoya qiladi degan e'tiqod uni qutqarilishiga sabab bo'ldi. Ya'ni Fir'avn unga ziyon keltira olmadi. Ularning fitnalari, makrlari o'tmadi, bo'ldi. Alloh himoya qilsa, Alloh muhofaza qiladigan bo'lsa, ya'ni Alloh kifoya qilsa sizga kim ziyon beradi? Uhud jangida bo'lgan voqea, musulmonlar jangdan ancha jarohatlar olib qiyin holatda turgan paytda Rasululloh qaytadan jangga qaytib kirishga buyurdilar. Sahobalar labbay deb ijobat qilishdi va yo'lda bir odam kelib ularni qo'rqitdi. Sizlarga qarshi juda katta armiya kelyapti, qo'rqinglar dedi. Lekin bu narsa sahobalarni qalbida qo'rquv uyg'otishi o'rniga iymonlarni ziyoda qilardi. Alloh taolo oyatda aytadi, qarang. Fazadahum imanan va qalu hasbunallohu va ni'mal vakil. Ularning iymoni ziyoda bo'lib ketdi va aytishdiki, Alloh o'zi kifoya qiladi. Qanday ham u yaxshi vakildir deydi. Ya'ni ishlar unga topshirilsa kifoya qiladigan zot. Fanqalabu bi ni'matin minallohi va fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanalloh. Buni natijasi, ya'ni bularni ishlarini Allohga topshirib, Alloh bilan kifoyalanishi nima natijaga olib keldi? Allohning ne'matlari, fazli bilan qaytishdi. Ularga hech qanday ziyon yetmadi. Hech qanday ziyon yetmadi va Allohning roziligiga ergashib ketishdi. Shuning uchun biz har qanaqa qiyinchilik ro'parasida al-vakil bo'lgan Alloh bilan kifoyalanishimiz kerak. Alloh taolo barchamizni ungagina suyanib, unga tavakkul qiluvchi bandalari qatoridan qilsin va uni vakil tutib, u bilan kifoyalanuvchi bandalari qatoridan bo'lishlikni nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka va natubu ilayk.